Assalomu alaykum. Forex Horizon kanalini kuzatuvchilari. Xo'p, YouTube'da yoki Instagram Reels'da kuzatayotganlar. Xo'p, bizda Telegram kanal bor. Shu yerda e'lon bergandim. Nima bo'yicha darslik chiqaray deb. Ya'ni inversion fair value gap yoki fair value gap, ya'ni imbalans yoki da shunaqa nomlari bor. Xo'p, shu bo'yicha darslik chiqaring deyishgandi. Bu inversion fair value gap, ya'ni IFVG yoki FVG ikkovini bitta qilib qo'shib ketadigan bo'lsam darslik cho'zilib ketadi. Shuning uchun birinchisi FVG, ikkinchisi inversion fair value gap, ya'ni IFVG ga bo'lib chiqarishga qaror qildim. Hozir oddiy FVG ni tushuntirib beraman. Keyingi darslikda o'sha IFVG ni tushuntirib beraman. Xo'p, bizda trend bor. Trend ketyapti, ya'ni uptrenddan down trendga o'tdi. Misol qilib oladigan bo'lsak, bu yerda MSS berdida shu joyida ko'rayotgan bo'lsanglar, ko'p holatlarda impuls bilan razvorot qiladi. Shu holatda bizda FVG bo'lish ehtimoli bor va FVG ni 50% aktiv deyiladi. Ya'ni ko'p darslarda ko'rayotgan bo'lsanglar, ya'ni faqat men chiqarmaganman, boshqa darslar ham bor. Bu FVG to'g'risida yoki IFVG to'g'risida endi men o'zim ishlatadigan holatni tushuntirib beraman. Hamma har xil qilib tushuntiradi. Xo'p, FVG ya'ni shu holatda razvorot qilingandan keyin yaxshi ishlab beradi. Yoki da shu uptrend holatda ketayotgan bo'lsa, bu yerdagi FVG lardan qo'shimcha tarzda razvorotga yordam berib ishlab ketish ehtimoli bor. Ya'ni inversion fair value gap shu holatda ishlab berishi ham mumkin. Ya'ni bir marta narx tepaga qaytardi, endi past tomonga qaytaradi. Buni keyingi darslikda tushuntirib beraman. Inversion fair value gap kattaroq mavzu. Xo'p, FVG ni tushuntirib beradigan bo'lsam, ya'ni shu holatda ishlab beradi. Ya'ni narxda MSS bergandan keyingi holatda yaxshi atrobotgasi bo'ladi. Bu qaysi FVG yaxshi ishlab berishligini hozir tushuntirib beraman. Ya'ni bizga minimum va maksimum joylariga, ya'ni impulsni boshiga va oxiriga Fibonacci yoki OT tortadigan bo'lsak, bizga 50% dan yuqori bo'lgan holatdagi FVG kerak bo'ladi. Katta ehtimol bilan shu FVG gacha chiqib beradi narx. Sababi 50% dan teparoqqa chiqishi kerak. Ya'ni har bitta impulsni harakatdan keyin. Va entry qilish uchun ham aynan shu 50% dan tepadagi fair value gapda olish kerak. Ya'ni inversion fair value gap ham xuddi shunday olinadi. Xo'p, 50% dan tepaga chiqdi va bizda fair value gap bor. Xo'p, shundan entry bo'ladi. Stop maksimumda take profit, qanaqadir sell side yo buy side yo qandaydir o'zingizlarning tochkalarida bo'ladi. Xo'sh, endi buni chartda ko'rsatib beradigan bo'lsam, bizda hozir USD/JPY paramiz 5 minutlik time frame da ochiq turibdi. Ya'ni bu holatda ko'rsatib beraman birinchi bo'lib. Narx ketyapti, ya'ni yuqoriga. Va bizda MSS bo'ldi, ya'ni bu yerdagi holat bo'yicha pastga qarab ketdi. Shuni hozir ko'rib chiqamiz. Xo'p, bizda bu yerda MSS deb oladigan bo'lsak, bizda fair value gap bor. Ya'ni bu holatda endi biz minimumdan maksimumga Fibonacci tortadigan bo'lsak, ya'ni bizda bu yerda endi 50% ni yuqorisi kerak. Ya'ni bu yerdagi FVG emas. Ya'ni pastda ham FVG bor ko'rayotgan bo'lsanglar, bu atrobotkasi yaxshi bo'lmagan. Sababi bu 50% dan pastda. Bizga 50% dan tepadagisi kerak. Ya'ni 50% dan tepadagisi bu hisoblanadi. Ya'ni bo'shliq. Shu holatda entry bo'ladi. Stop.
iloji boricha maksimumdan tepada brokerda spreadiga qarab maksimumdan o'ziga spread bo'lmaydigan bo'lsa, spread bo'ladigan bo'lsa sal teparoqqa qo'yiladi. Hop, endi target qanaqadir sell side yo buy side, misol birinchi target bu minimum bo'ladigan bo'lsa, ikkinchi target bu yoqdagi yana bitta minimum bo'lishi mumkin, ya'ni chap tomondagi. Shu holatda olinadi. Endi buni o'zi qanday yaraladi fair value gap deydigan bo'lsalar, ya'ni buni boshida tushuntirib berishim kerak edi o'zi aslida. Xo'p, ya'ni bizga fair value gap FVga yaralish uchun 3 ta candle kerak bo'ladi. Bu birinchi candle, ikkinchi candle va uchinchi candle bo'ladi. Ya'ni 3 ta candle dan yaraladi. Ya'ni bizda birinchi candle soyasidan va uchinchi candle ni soyasigacha bo'lgan o'rtadagi ikkinchi candle da yopolmagan joyi. Ya'ni shu joy sizga FVga hisobida ishlayveradi. Bu yer. Xo'p, endi chizib ko'rsatib beradigan bo'lsam, bizda birinchi candle yaraldi, ikkinchi candle yaraldi va uchinchi candle. Endi buni soyasi ham bo'lishi mumkin. Misol uchun tepada, pastda. Ya'ni bizga endi aynan shu birinchi candle soyasidan olamiz bu holatda va uchinchi candle ham soyasi. Ya'ni bu holat bo'ladi. Shu ko'rinishda FVga olinadi. Endi katta ehtimol bilan narx agar pastdan razvorot qilib keladigan bo'lsa, shu yerdan qaytib ketish kerak. Teoriya bo'yicha. Xo'p. Yana boshqa misol ko'radigan bo'lsak, boshqa parada, hop, bizda nima bor? Dixi Nasdaqga o'tamiz. Nasdaqga o'tganimizda hop, misol uchun bu yerda trend line liquidity yaralyapti bu va bizda MSS berdi bu yerda. Endi narx bir danaga tashlab yubordi, qaytyapti, endi razvorot qilib qaytdi-da. Biz bu yerda maksimumdan minimumga Fibonacci tortadigan bo'lsak, bizda 50% bu zonada. Endi 50% dan tepadagi FVga olamiz. Xo'p, 50% dan tepada bu minimum bor, FVga bor. Ya'ni bu holatda bo'ladi entry endi. To'g'ri, stopcha kattayib ketib qoladi. Stop teparoqda. Take profit. Qayerdadir shu yerda bo'ladi. Ya'ni bu yerda minimum bor ekan mana. Ya'ni shu holatda entry bo'ladi. Uzoq kuttirmasdan take profitga bor beryapti. Xo'p, shunaqa. Endi keyingi darslikda tushungan bo'lsanglar yaxshi, agar tushunmagan bo'lsanglar savol bo'lsa qoldirsanglar bo'ladi. Kommentariyada yo Telegram kanalda shu bo'yicha savol bo'ladigan bo'lsa bolalar bor, ular javob beradi yoki men. Telegram kanal linki Instagramda yoki YouTube'da kuzatayotgan bo'lsanglar, o'sha kanalda biosida joylashgan bo'ladi. Hammaga rahmat kuzatayotganinglar uchun.